Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari, reyslarimiz har kuni bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, mashinalarimiz komfort. Talabga javob beradi. To'rtta odam adres-adresga qisilmasdan borib keladi. Kia Optima, Toyota Camry. Telefon nomerimiz +7 925 515 15 14. Без посредник, o'zimiz водитель miz. Mashinalarni ko'rib turibsizlar, komfort, talabga javob beradi. Xo'p, yo'nalishimiz Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg, платный дорога dan olib borib olib kelamiz. Dokumentlar yo'q bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam berib, adresdan adresga chiroyli qilib olib borib olib kelamiz. Ichki holatini ko'rishinglar mumkin. Ozoda, чисто mashinalar. Orqa o'rindiqda zaryadka qo'ygan joylari bor. Mashinalarimiz komfort. Toyota Camry, Kia Optima. Ichlari keng, orqa o'rindiq qisilmasdan bemalol o'tirib ketasizlar. Telefon nomerlar ekranlarda bo'ladi. WhatsApp orqali adres tashlab berasizlar. Adresdan adresga kelishilgan narxlarda, без посредник, o'zimiz водитель miz, bemalol telefon qilaverasizlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmati. Salomat bo'linglar.